Bo'ldi-ya, televizor ham charchab ketdi. Soat 14, 2 bo'libdi. Обед dan keyin 2 bo'lib ketibdi. Shuncha paytdan beri televizor ko'rib o'tiribman. Ha, obunachilar, sizlarga assalomu alaykum deb qolaman. Yangi videoga xush kelibsizlar albatta. Shu bugun mana shu, короче, muzlatgichimni boshqa joyga olmoqchiman. Tagida qanaqadir sariq narsa ko'rinyapti. Nimaligi o'zimga ham juda ham qiziq. Bilmadim, kecha uyimda bo'lmaganimga tagiga shunaqa sariq narsa paydo bo'lib qolibdi. Balki nimadir muzlab qolgan bo'lishi mumkin. Ya'ni bir kun kelmaganimga qaranglar. Yo, bu yerda qanaqadir tushunmadim. Bu qanaqa narsa? Подвал mi? Bu yerda mani uyim tagida подвал bo'lishi mumkin emas. Qayerdan paydo bo'lib qoldi подвал? Tushunmadim. Balki kimdir подвал ochib ketgandir yoki sotib olganimda man подвал yo'q edi-yu bu yerda. Tushunmadim. Ichidan qizil narsa nima ekan? Tushunma, qanday tushsam bo'ladi hozir bu yerga? To'xtanglar-da. Obbo, eshik tushib ketdi. Mayli, hozir mana bu yerni bunday ochib turib, ostga tushib, bu yerdan ey, olmosmi? What the? Mashina! Nima bu qanaqa joy? Rolls Royce. Находки! Yo! Uyimni tagida butun boshli milliardlar bor ekan-u. Men bilmabman, buni qaranglar. Yo! Вообще ko'p. Buni qandaydir olib chiqish kerak tepaga, lekin qanday bilmadim. Mayli, hozir bu yopiqroq qolsin. Bu yerda olmoslar, bu olmoslarni olib ketishim kerak. Bu kimni olmoslari? Qaranglar. Rostakasimi olmoslar? What the? Men boyman. Lekin bu meniki emas-ku. Kim ekan bularning egasi bilmadim. Lekin kim bo'lsa ham, mayli, hozir to'xtanglar, bu yerda ham narsalar, yo, shashlikmi? Shashlik pishirgan bu yerda. Kim pishirgan shashlikni bilmadim. G'alati, rostdan bu yerda mototsikl, biroz eskiroq mototsikl ekanu. Ну, mototsikl manda yo'q edi. Kvadrotsikl, находки, manda qorasi bor edi avval. Keyin sotib yuborgandim. Bu yerda qizili bor ekan. Ну, qizlar haydaydi uni, qizilni. Bu yerda mana bu seyfni ichida, так, qulfini sindirish kerak. Так, sindi. What the fuck? Butun olamni boyligi shu yoqdami mana. Yo, shuncha narsa, buni qaranglar. Bunisida mana ko'k narsa nima ekan a? Men tushunmadim. Bu ko'k narsa bilmadim, qanaqadir g'alatiroq narsa, lekin bu yerda oltin olmos. Men boyman, men boy, вообще-то dahshat boyman. Buni aniq egasi bo'lmasin-da, nima bo'lsa ham, agar egasi bo'lsa bormi, egasi kelib qolsa, ya'ni egasi man-ku, mani uyim tagidan chiqyapti. Shunda egasi man bo'laman. Qanaqa egasi kelib qolishi mumkin? Kim kelsa kelaversin, bemalol. Bu maniki, endi maniki bo'ldi. Mashinalarni qanday olib chiqaman qizig'i? O'ylamabman u. Hozir nimadir ideya qilaman mashinalar uchun ham. Lekin hozir mana bu boyliklarni birinchi qayergadir yashirish kerak. Mashinani mana bu ключ bilan buzib olib chiqaman. Birinchi buzib, keyin tepaga olib chiqsa bo'ladi. Bu narsani sizlar bilmaysizlar, men bilaman u. Так, hozir mana okey, ko'rdinglarmi? Bittada maydalab yubordim. Buni hozir tepaga olib chiqib qo'yib, haydab ko'raman. Rolls Royce. Umrimda Rolls Royce haydamaganman. Bu qanaqa mashina ekan Rolls Royce bilmadim. Mana toshni noto'g'ri qo'yib yubordim-u. Okey, mana buni buzamiz. Voy! Voy, ничего. Tosh bor edi qo'limda. Tosh nima qildim? Nima u? Nima qilyapman? Tushunmadim. Так, okey, mana. Всё, endi bu yerdan chiqish uchun bitta tosh qo'yib yuboramiz. Нормально. Hozir. Mana bu mashina Rolls Royce. Yo, dahshat Rolls Royce bor ekan bu yerda. Hozir tekisroq joy topib olayda haydashga. Man tekis joy bo'lmasa hayda olmayman, chunki права m yo'q. Права m bo'lsa, любой joyga qo'yib ham haydab ketaversam bo'ladi. O't o'lanlarni atrofdagilar yo'q qilish kerak, chunki wow, voy mashinaginamdan aylanay. Man seni sevib qoldim. Juda ham chiroyli mashina ekansan. Uh, tezligini aytmaysizlarmi? Voy, asta asta Ничего, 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 mayli. Hech qayerga hech nima qilmadi-yu. Muhim, mana bu yerda shaxta bor oldimda. Yo'q, bu yerga haydamaslik kerak. Juda ham такой mashina ekan, menga yarashdi-yu, ha, to'g'rimi? Yo'q, yarashmadimi? Mashina yarashar ekanmi hech dunyoda deyotganlarga. Да, конечно, yarashishi mumkin mashina ham. Chiroyli mashina odamni chiroyiga yarasha bo'lib tursa, u yarashgan deyiladi. Bu hozir shu yerda tura qolsin. Yana bir ikkita narsalar bor edi. U narsalarni ham chiqarib sinab ko'rish kerak. Kvadrotsikl, mototsikl deganday. Hozir tushaman qaytib yana подвал ga. Hozir mana bu yerdan kirib borsam ham bo'ladi menimcha. Shu yerdan to'g'ri borsam, o'sha joyga borib qolsam kerak. Lekin bu подвал ni kim qurib ketdi ekan a? Kim qurgan bo'lsa ham чётко qilib qurib ketgan ekan, bori umridan baraka topib ketsin. Shuncha narsaga qaranglar. Mototsiklni ham olib ketayin birdan. Ну, bitta-bitta sinab ko'rsam ham bo'laveradi. Mana bu yerda boshqa, ha, стоп. To'xtanglar. Bu yerda ham qanaqadir joy bormi? Tushunmadim. Ha, uyimni o'zini podvali aytgancha. Ну, bilmadim, yana qanaqadir g'aroyib joylar bo'lishi ham mumkin. Bu yerda o'zi hamma narsa sirliga o'xshayapti. Vau, kvadrotsikl. Men buni haydashni bilaman. Bunga права ni ham keragi yo'q, chunki bu mototsiklga o'xshaydi. Men велик haydaganman. Bu degani mototsikl ham hayday olaman degani. Mototsikl ham hayday olaman degani, bu degani kvadrotsikl ham hayday olaman degani. Yo, kechirasizlar, nimadir bosilib ketdi. Hozir bu esa menga вообще yarashdi, chunki kiyimimga mos emas-ku, ya, lekin mosroq, нормальный, нормальный. Muhim minsa bo'ladigan narsa. Voy, suvga, ay, ozgina qoldi, suvga tushib ketganda bormi, dabdalasi chiqardi mashinani, kvadrotsiklni, qanaqa mashinani. Так, asta, asta shu yerdan bir amallab chiqib olsam. Okey, hozir mana, qoch, yaramas mashina. Ya mashina qocholmaydi, men qoch. Voy, nima bo'ldi? Tikka bo'lib qoldimmi? Oldi ko'tarilar ekan. Yo, oldi ko'tarilar ekan buni. Bu haqiqiy mototsikl ekan, lekin buni men hayday olmayman, to'g'risi, o'sha yerda tura tursin. Men buni haydayman deb avariya bo'lib ketmay yana. Shunchaki tirik yurish yoqmayotgandek tuyulyapti. Ну, mana bu mototsiklni olsam, ana endi asta-asta ko'chaga chiqib buni ham sinaymiz. Bu yerda, ha, bu yerda shaxta bor aytgancha. O'sha shaxta bo'lgani uchun ham qo'limga narsalar tushib qolyapti shekilli. To'xtanglar, to'xtanglar. Да, bu yerda shaxta bor edi, shaxta. U shaxtadan keyin bu yerda qurilish ishlari bo'lgan. Ya'ni uyim shaxtani ustiga qurilib qo'yilgan. O'shani hisobidan shunaqa olib ketgan. Hozir mototsiklni любой joyda haydab ko'rsam bo'ladi, chunki kichkina narsa любой joyga siqaveradi. Ha, mana. Bu беззвук yurar ekan. Ovozi yo'q. Voy, voy. Iba. Nima bo'ldi? Ha, mayli, nima bo'lgan bo'lsa ham bu yerda portlash yuz berdi. Hech nima qilmaydi. O'zimga hech narsa qilmadi, muhimi. Ну, man o'ldi deb o'ylagan bo'lsanglar, adashasizlar. Man yo'q, bunaqa holatlarda o'lishim qiyin, chunki Minecraftda avariya bo'lyapman-u. Так, hozir нормально. Mana bu narsalarni ham olib chiqib ketayin. Nima keragi bor bu yerda, nima edi? Yo'q, mayli, turib tursin. Man keyinchalik kerak bo'lar. Yo'q, baribir olib ketaman. Chunki mana bu olmoslarni olib ketish kerak eng muhimi. Boylik axir. Boylikni olmasam nimani olishim mumkin, a? Albatta birinchi boylikni olish kerak. Keyin boshqa narsalarni. Так, telefon kelyaptimi? Telefonni man o'zim bilan olib kelmagandim-ku. Ha, mayli, беззвук qilib qo'yib qo'yaveramiz telefonni. Так, janob mer telefon qilyapti ekan. Janob mer nima deydi? Aniq bilaman, nimadir ish buyuradi yoki boylik topib bo'lganimni bilib qolsa menga ham ber deydi. O'shaning uchun bildirmaslik uchun сразу qayerlargadir yashirish kerak. Ну, bu yerda ko'chada sochmasligim kerak. Vo, men boyman. Lekin sochgim kelyapti. Chunki o'rtoq buncha puli bo'lgandan keyin odam puli ko'paygandan keyin qitirib ketaverar ekan, qitirib ketaverar ekan deydi-yu Tayson. O'shanaqa odam puli bo'lgandan keyin hamma narsa qilgisi kelaverar ekanda. Ну, farqi yo'q. Короче, obunachilar, mana bu pullarni sizlarga berib qolaman. Albatta kanalimga obuna bo'lib, videoga like bosishni unutmanglar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va kanalga obuna bo'lishni unutmanglar.